Xalqimizda qarisi bor uyning parisi bor degan gap bor. Aslida nuroniylar bor uyda farishtalar makon topishi bu ularning duolari sababli. Ayniqsa yosh avlod tarbiyasida keksa otaxon va onaxonlarning o'gitlari, boy hayotiy tajribalari, pandu nasihatlari bebaho qiymatga ega. Ularning hayotiy tajribalaridan samarali foydalanish maqsadida yurtimizda buvijonlar maktablari tashkil etilgan. Nuroniy jamg'armasining joylardagi kengashlari tasarrufidagi mazkur maktablar orqali yoshlar, nikohlanuvchilar, yosh oilalar o'rtasida turli ma'rifiy tadbirlar tashkil etilib boriladi. Mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan Kogon tumani hokimligi, tuman nuroniylar jamoat kengashi tashabbusi bilan mahallalarda ana shunday ma'rifiy tadbirlar boshlab yuborildi. Tumanning Chorbog'i qishlog'ida tashkil etilgan buvijonlar maktabining navbatdagi uchrashuviga hududdagi 100 yoshni qarshilagan onaxonlar, faol xotin-qizlar va yoshlar taklif qilindilar. Bugun mana katta tadbir. 100 yoshga kirgan onaxonlarimiz, nuroniylarimiz, bolajonlarimiz qishloqning keksa onaxonlari taklif qilingan davra Qo'qon tumanining Chorbog' qishlog'ida o'tkazilyapti. Viloyat buvijonlar hamda Qo'qon tuman buvijonlarining tashabbusi bilan tashkil qilingan bu tadbir juda ham chiroyli o'tkazilyapti. Sababi xalqimizni e'zozlash, ulug'lash, ulug'langan O'zbekistonda har bir insonning qilgan mehnati qadrlanayapti. Tadbir davomida onaxonlar farzand tarbiyasi, oila mustahkamligi, er-xotin munosabatlari, ro'zg'or tutumi borasida yoshlarga o'z tavsiyalari, zarur maslahatlarini berishdi. Bugunning eng og'riqli masalasi bo'lgan ajrimlarni oldini olishda ularning fikrlari tinglandi. Qishloq yoshlari va jajji qizaloqlar esa bu videolarini o'z chiqishlari bilan xursand qilishdi. Tadbir davomida yosh avlod tarbiyasida barchaga o'rnak bo'layotgan bir guruh nuroniylarga Kogon tuman nuroniylar jamoat kengashining tashakkurnomalari va esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbir ishtirokchilari qishloqdagi 100 yoshli onaxonlar xonadonida ham bo'lib, ularning duolarini olishdi. Parvardigor o'zi asrasin. Hech panoyiga asrasin doim. Dardlarimni ko'rmasinlar. Umrlari uzoq, rizqi farog' bo'lsin. Dunyoga doimo bor bo'lsinlar.